Ichingga yutaverma, мужик, yutma. Ko'rdim. Bu hayotni ishlarini, bu hayotni dardlarini, yuklarni yutma. Yo insult qiladi, yo infarkt qiladi, yo сахар qiladi, yoki siz aytgandek impotent qiladi. Ana o'sha vaqtda hech kimga kerak emas bo'lib qolasan. Eng qizig'i, o'zingga ham kerak emassan. Muddatdan oldin yashaging kelmay qoladi. Tabiatingga mos ish qil, yutma, birovga dardingni to'kib solma, yuzingga soladi. Baqir chaqir, chiqas, sus, futbol o'yna, boks qil, bemalol tosh ko'tar, chiqas, faqat ichingga yutma. San hali keraksan o'zingga. Boshiga borib turishi kerak bo'lgan insonlaring bor boshiga. Uni o'zi biladi mas'uliyatlarni. Ana o'sha mas'uliyatlari uchun ko'pchilik erkaklar ichiga yutmasligini tilardim. Juda ko'p yigitlar ichiga yutib yubordi. Даже mana shu hamma o'tirganimiz ham ichimizga yutib olganmiz. Bor. Man ham o'ylardim, okey, xudo xohlasa bir 100 000 topsam, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Keyin 200 000 topsam, zo'r bo'lib ketsa kerak. O'ylab qarasam, 500 ham zo'r bo'lmas ekan, demak, millionda undan ham battar bo'ladi.